qalbingizga niyat qilasiz ki men 2 rakat Eid Qurbonni vojibni imomni keyiniga o'qiyman. Allohu akbar. Agar tilingizga niyat qilsangiz, pashto azizlar o'z pashto tiliga niyat qiladi. Farsi zabonilar niyatkordan bigizoram o'z tiliga niyat qiladi. O'zbeklar o'z tiliga niyat qiladi va turkman qavmlar o'z tiliga niyat qiladi. Arab millati o'z tiliga niyat qiladi. Tilingizga ham niyat qilsangiz shariatga hech mushkuli yo'q. Vali behtar bu narsa. Qalb insonga muhimdir. Ba'ziki niyat qilingiz Allohu akbar. Qo'l bog'lanadi. Subhanakallohummani imom o'qiydi va muqtadilar ham o'qiydi. Ba'da subhanakallohummadan sonra 3 takbirat-ı zavoid aytiladi. Allohu akbar, Allohu akbar, Allohu akbar. Qo'llar bog'lanadi. A'uzu billahi bismillahni o'qiydi imom. Ba'dan zamm sura, sura Fatihani o'qiydi. Ba'da sura Fatihadan sonra zamm sura oldiga bir sura o'qiydi. Ruku bo'ladi, sajda bo'ladi. 2 dafa sajda qilgandan sonra Dum rakatga keladi. Dum rakatga bor takbirot-ı zavoid misli avvalgiday avvaliga aytilmaydi, balki keyinga qo'yiladi. Misol, chiqqanday imom alhamdulillah o'qiydi, oldiga zamm sura bo'ladi, ba'dan rukuga ketmaydi. Sho'rga to'xtagan joyiga 3 dafa takbirot-ı zavoid degan aytadiki, Allohu akbar, Allohu akbar, Allohu akbar.